Sher aziz, olam aro. Qayumjon Hamidiy. Hayot chin halol mehnat tufayli misli jannatdir hayot. Yaxshilik ezgu amalga bir inoyatdir hayot. Qancha ne'mat bo'lsa bari muntazir senga valik. Barcha ne'matlar ichinda oliy ne'matdir hayot. Bu hayot qadrin bilmagan bilmas o'z qadrini ham qadriga yetganlar uchun mol-u davlatdir hayot. Qay kishi umrin o'tkazur besamar ishlar bilan yorug' kuni bo'lgay basir siyoh zulmatdir hayot. Kimda kim o'lchar boyligin dur gavhar oltin bilan botkay oxir jaholatga g'amu kulfatdir hayot. Kimki elga baxsh etibdir shodligu xush kayfiyat. Dil siylagay har dam anga baxt saodatdir hayot. Derlar qildi kim lo aqal bir muhtoj qorin ravo. Ajrini olg'usi deyshak oliy himmatdir hayot. Umraro o'rgan hunar ham ilmu ta'lim olmidon. Neki olsang ol hayotdan ilmu hikmatdir hayot. Hani digar shukur aylab chaqsang hayot mag'zini suzmakka obro ko'kida chin kafolatdir hayot. Ijodimga suyandim. Shodlik quvonch kunlarimda ijodimga suyandim. Dilda o'kinch kunlarimda ijodimga suyandim. Zahmatkash xalqim yuzida aks etar xurram zamon. Osuda tinch kunlarimda ijodimga suyandim. Yodimda ul ota-onam bosh silab peshonamdan olgan o'pich kunlarimda ijodimga suyandim. Dalda bo'lgan har ishimda do'stlarga ming bor yana oshgan ishonch kunlarimda ijodimga suyandim. Vasli deb sham shurasida yorga ashorlar bitib bedor o'tgan tunlarimda ijodimga suyandim. Chorasiz bir xastaning qalb dardiga so'zlar bilan bo'lgan yupanch kunlarimda ijodimga suyandim. Yaktagiday qalbi ham oq bobo dehqon yonida tortgan omoch kunlarimda ijodimga suyandim. Nohaqlikdan goh ranjib izzat hurmatga o'zim bo'lgan muhtoj kunlarimda ijodimga suyandim. Bor yo'qqa sabr ayladim. Hatto bir burda nonim qolmagan hech kunlarimda ijodimga suyandim. Qo'ldagi qog'oz qalam nomim ulug'lab boshimga qo'ndirgan toj kunlarimda ijodimga suyandim. Salkam 70 yil umr ko'rgan Hamidiy keksa men oqargan soch kunlarimda ijodimga suyandim. Ishoridil g'azal bo'stonin o'xshatgun gullagan bog' chamanga. Sayr aylasam kulmang aslo dur izlabon suxanga. Demishlarki Navoiyni bu chaman sultoni deb she'riyat bog'i tomon ul aylagay fatvo manga. Nasimi jomi fuzuli sayrar bulbuldek hanuz Bobur mashrab charxi chusti berdi sayqal bu fanga. Aydilar senga ne bor deb bu daholar yonida dedim ashor dardi qo'ymas chirmashur joni tanga. Rost bu bog'da sayroq qushman deb da'vo qilguvchi ko'p. La aqal jo'r bo'lsa erdi botmagay tig' badanga. Elda bor shunday masal kuy bittayu chalg'uvchi ko'p. Gar bilganin chalsa xushhol duch kelmagay
tikanga emasman bu bog'da mayli sarvi qomatli chinor gohi kurtak goh yaproqman shul erur bol dahanga yaproq yozib gullab o'sib ulg'ayib topib kamol ne ajab hosil bersam u yetsam bir yo tumanga hamidi elga dil izhor aylagay o'z holicha af etingu saf olsagar naf teksa bas vatanga sher aziz olam aro sherni shoirning o'zi o'qidi.